Bismillahi elhamdülillahi ve salatu ve selamu ala Resulillah. Savol. Armiyada qasamyod qilganman. Endi bu qasamyodimga sobit turib vatanda himoya qilishligim kerakmi? Yoki hijrat qilib chiqib ketsam bo'laveradimi? Shunga aniqlik kiritib bersangiz debdilar. Bunga aniqlikni Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning so'zlari bilan aytaman. Toki kimdir meni o'zimning gapimda shubha qilmasligi uchun. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytib qo'yibdilar. La nazra fi ma'siyatillah. Allohga ma'siyat bo'lgan o'rinda nazr yo'q. Qasam ham xuddi shunday nazrdek gap. Allohga ma'siyat bo'lib tursa, 10 ming marta qasam ichgan emasmisiz? Bekor u qasamlaringiz hammasi. Hech qanday qasam emas. Botil qasam. Hech narsa shart emas. Itoat qilsam yoki buzsam bo'ladimi emas, u o'zi itoat qilsangiz bo'lmaydi unaqa narsaga. Masalan, bitta odam zino qilaman deb qasam ichdi. Nima qiladi endi? Zino qiladim? Yo'q, o'zi bekor gap bu gaping deylar. Qanaqa gap bu? Qasam u ma'siyatga qasam ichish bu qasam deyilmaydi. Nazaram xuddi shunday. Endi kimdir bu yerda savol tug'iladiki, xo'p, armiyada qasamyod bu nima u? Nimasi uni gunoh? Nimasi uni ma'siyat deydi. O'sha qasamyodni qarang siz. Nima bo'lsa ham men vatanimga sodiq qolaman deb qasam ichasizmi? Hattoki otam bo'lsa ham vatanimga teskari chiqsa, otamni ham kerak bo'lsa, ota demayman. Onam bo'lsa ham vatanimga teskari chiqsa, onamni ham ona demayman. Bolamni ham bola demayman. Do'stni ham do'st demayman. Musulmonni ham musulmon demayman. Vatanga qarshi chiqdimi, tamom men o'shani dushmani bo'laman. A shunaqa qasamyod aytasiz siz. Qasamyodni mazmuni shundan iborat. U vatan sizda iloh darajasida bo'lib qoladi unda. Bu vatanparvarlik mana shu darajaga yetsa bu kufr shirk bo'ladi bu. Chunki biz vatan uchun urushib, vatan uchun janjal qilib, vatan uchun aqida tuzmaymiz. Bizni birlashtirib turgan iymon bor. Shu iymon uchun aqida tuzamiz. Masalan, sizga bitta savol. Siz o'zbeksiz. O'zbekistonda qasamyod qildingiz. Kansusga ham, boshqaga ham. Ha, bir odam qirg'iz. U Qirg'izistonda qasamyod qildi. Boshqasi tojik. U Tojikistonda vataniga qasamyod qildi. Lekin uchalasi ham musulmon. Endi nauzubillah masalan urush bo'lib qoldi. Birov-birovni o'ldiramiz shu? Masalan, o'zbek-qirg'iz urushi bo'lyapti. Qasamyod qilgandan keyin majbursiz, sizni olib kelib davlat tashlaydi. Ur, ot shuni deydi. Uni ham olib keladi, tashlaydi. Ur, otasan shuni deydi. Ha, shunda siz yo'q, bu musulmonki bu deb tura olasizmi? Agar shunday desangiz, birdan sen qasamyod ichinsan, qasamyodingni buzding deydi. O'zini otib tashlaydi. Ko'ryapsizmi, bu vatanni agar shu darajada qasamyodiga bu vatanga qasamyod qilish nimaga olib boradi? Ha, bizda iymonga qasamyod qilinadi. Mu'minmi? Xitoy bo'lmaydimi u? Negr bo'lmaydimi u mu'min bo'lsa agar? Bizi do'stimiz bo'ladi u. Agarchi bizni vatanimiz yoqtirmasa ham. Bizni qonunlarimizni, agarchi bizni qonun deganda o'sha bizni o'zimizni shu o'lkamizda joriy bo'lib turgan qonunlarni dushmani bo'lsa ham, mu'minmi bizni do'stimiz u. Al-vala wal baro shu degani. An tuhibbal mar'a la tuhibbuhu illa lillah. Bir odamni yaxshi ko'rasiz Alloh uchun. Vatandoshingiz, millatdoshingiz, birodaringiz, tanishingiz, qarindoshingiz bo'lgani uchun biz. Mu'min bo'lganligi uchun Alloh uchun yaxshi ko'rasiz. Va bir odamni yomon ko'rasiz, Alloh uchun yomon ko'rasiz. Millatparastlik qilib emas. Qirg'iz bo'lgani uchun, bir vaqtda qirg'izlar bilan urushganmiz biz. Tojik bo'lgani uchun, tojiklar yoqtirmayman, men tojiklar bir vaqtda shunaqa qilgan bizga. Yoki rus bo'lsa, musulmon bo'lsa ham yo'q, men ruslarni yoqtirmayman deb baribir ruslar yomon degan gap bo'lmaydi. Mu'minmi bizni do'stimiz bo'ladi. Qayerisi millatdan bo'lishidan qat'iy nazar. Kofirmi bizni dushmanimiz bo'ladi, o'zbek bo'lsa ham, qirg'iz bo'lsa ham, tojik bo'lsa ham. Ana shu bizni qasamyodimiz haqiqiy. Undan boshqa qasamyodlar hammasi bu shirk kufr qasamyodlar. Unga mutlaqo itoat qilishim kerak emas, bu harom itoat qilishligingiz. Botil narsa bu. Alloh hukmini o'zgartirilgan narsalarni himoya qilishga qasamyod bu. Mutlaqo u narsalarga parvo qilmaydi. Alloh alam.